Hammaga salom do'stlar, siz Monarch Production kanalidasiz. Bugun sizlar bilan modni yangi musiqasini menusini qilib, FL Studioda ishlashni o'rganamiz. Demak, ketdik. Do'stlar, shuni aytishim kerakki, birinchi bo'lib har bir musiqani menusini yozayotganda yoki o'zingiz musiqa yozayotganda qanaqadir rus tilida aytganda tonalnisini belgilab olishingiz kerak. Ya'ni qaysi ildiz nota bo'lishini, karnavoy notani belgilab olishingiz kerak. Demak, men bu musiqani bilaman, qaysi notada yozilganini. Ya'ni bu Si minorda yozilgan bu musiqa. Demak, musiqada asosiy joyi bu fletada chalingan. Demak, mana musiqani eshitib ko'ramiz. Mana eshitishingiz mumkinki, bu yerda faqat fleta. Va mana shu qism faqat butun musiqada takrorlanaveradi. Demak, biz faqat shu partiyani o'xshatib chalolsak bo'ldi. Demak, birinchi bo'lib boshladik. 9-patern. Ya, aytgancha, bu yerda siz BPM ni belgilab olishingiz kerak bo'ladi. Bu musiqa 134 BPM da yozilgan. Ya, do'stlar, sizlarga bir narsani tushuntirib o'tishim kerak. BPM nima? BPM bu har bir daqiqada bo'ladigan zarba. Ya'ni bu musiqa 1 daqiqada 134 ta zarbaga ega. Demak, mana bizda fleta bor. Bu Nexus. Demak, boshladik. Birinchi mana bunaqa bo'sh sloy ochib olamiz. Bo'sh sloy, mana sample yozilgan. Unga kiramiz. Unga kirish uchun yonidagi mana uzun yo'lga bosamiz yoki meshkani sichqonchani o'ng tomonini bosib, piano rollni bossak, baribir shu yerda bo'lamiz. Keyin esa bu yerdan mana bu belgini bosamiz va bu yerdan minorni bosamiz. Aytgancha, FL Studioda notalar sal boshqacha, ya'ni nomlanish boshqacha, ya'ni biz bilamizki do, re, mi, bu yerda esa C, B, E, F, J, A, B, ya'ni bizga C minor bo'lsa, C bu yerda B. Keyin yana do'stlar, bundan keyin men umuman o'zimiz tushunadigan notalarda gapirmayman, faqatgina FL Studio notalarida gapiraman. Shuning uchun ozgina diqqatliroq bo'ling. Demak, bizga B minor. Bu yerda biz minorni tanladik va biron bir joyga bosdik, bizga minor akkordni qo'yib beradi. Bizga esa mana B minor. Mana bizning notalarimiz. Keyin esa bizga ishlash qulay bo'lishi uchun bu yerda minor 9-sini bosamiz va yana xuddi shu yerga bosamiz. Mana bu kerak emas. Mana shu notalarni olamizda boshiga qo'yib qo'yamiz va buni shiftni bosgan holda, klaviaturadagi shiftni bosgan holda duplikat qilamizda pastdagi B4 ga qo'yamiz va tepadan B6 ga qo'yamiz. Mana do'stlar, biz notalarni belgilab oldik. Endi bularni yana shift kontrolni bosib turib va bularni ozgina uzunroq qilamiz. Bizga keyinroq yaxshiroq ko'rinishi uchun demak yetadi. Yoki bo'lmasam yana oddiyroq usuli o'zingizga qulay bo'lishi uchun mana bunday yana shiftni bosib duplikat olamiz. Yana belgilab shiftni bosib duplikat olamiz. Mana endi bu bizga nima uchun kerak? Bu bizlarga shpargalka bo'lib turadi. Minusni yozganimizcha. Endi fletaga o'tamiz. Yana xuddi shunday. Mana ko'rib turibsizki, shpargalkamiz tayyor. Agar sizda bu chiqmagan bo'lsa, bu yerdagi mana bu uchburchakni bosing va helpers va mana bu yerda ghost channels degan joyda sizda galochka bo'lishi kerak. Galochka bo'lmasa, sizda mana bunday holat bo'ladi. Demak, men galochkani qo'yaman. Demak, boshladik. Birinchi bo'lib eshitamiz. Men hozir tezroq yozaman. Siz yoza olmasligingiz mumkin. Bu qanday bo'lyapti, bu qanaqa nota bilmasligingiz mumkin, lekin men va'da beramanki, kelajakda ko'proq shug'ullanursiz, o'rganib ketasiz. Ya'ni oddiyroq tushuntirganda, o'sha sluh bo'lish kerak. Ya'ni men hozir eshitgan notam ovozimda qaysi notadaligimni bemalol bilaman. Demak, boshladik. Yana oson bo'lishi uchun mana shu 9-paternni musiqa bilan birga eshitgan qulayroq bo'ladi. Demak, ketdik. Buni sal pasaytiramiz. Xalaqit bermasligi uchun. Yana bu yerga ko'rib ham ancha tushunib olsa bo'ladi notalarni. Ya'ni bularni qanday tushunishni keyingi darslikda men yanada ochiqroq o'rgataman. Bu dars hozir bu yerda bu mavzu emas.
mana ko'rib turibsizki, men mana bu notalardan chiqib ketganim yo'q. Bu notalar o'zi menga kerak emasdi, lekin sizga tushunarli bo'lishi uchun buni qo'ydik. O'zingiz ham hozirda ishlayotganingizda mana shunday qilib olsangiz, anchagina sizga osonroq bo'ladi, chunki siz hali yangisiz, o'rganishingiz qiyin bo'ladi. Ha, yana do'stlar, sizlarga shuni aytishim kerakki, mana hozir yarmini boshlab oldik. Siz tushundingiz deb o'ylayman. Endi bu yerida speed art bo'ladi va men jim bo'lib barchasini tezgina bajarib qo'yaman. Demak do'stlar, biz musiqani qilib bo'ldik. Mana endi o'zingiz bir eshitib ko'ring. Demak do'stlar, bu yerda hammasi oson, siz tushundingiz deb o'ylayman. Keyin esa men bu yerda bu instrumentdan foydalanmayman. Men samplelardan foydalanishni yaxshi ko'raman. O'zim avvaldan shu musiqani samplini tayyorlab qo'ygan edim. Demak, bu endi menga kerak emas. Demak, audioda mana bu meni sample'im. Bu yerda yana effektlar ham berilgan. Qanday effektlar berish, qayerdan effektlar berishni men keyingi darsliklarda o'rgatib o'taman. Hozirda vaqtni olmaymiz, o'zimiz vaqtimiz. Demak, endi drum partiyani boshlaymiz, ya'ni barabanlarni. Bularning birinchisi bu kick deb ataladi. Shu barabandan boshlaymiz. Demak, bu musiqada kick barabanning partiyasi juda yaxshi qilingan. Demak, unsorted. Mana men kickni tayyorlab qo'yibman. Demak, boshladik. Mana bu yerdan C5, ya'ni do 5 bo'ladi. C5 dan boshlab chalishni boshlaymiz. To'g'rilab bitta katakcha qilib qo'yamiz, osonroq bo'lishi uchun. Va buni ovozini ko'taramiz. Mana bu yerda metronom bor. Metronomni siz agar musiqa bilan shug'ullanmagan bo'lsangiz, umuman bilmaysiz. Ya'ni bu metronom bizga ritmga yordam beradi. Bu yerda do'stlar shuni aytishim kerak, oddiy trap yo'nalishidagi, trap janridagi drum partiyalardan foydalanilgan. Ya'ni mana bunaqa drum partiya bor, trap janrini o'zida. Mana bunaqa. Standart. Shundan foydalanilganda sal o'zgartirish kiritilgan. Yana uzaytiramiz. Mana do'stlar, biz kick partiyasini yozib bo'ldik. Endi snare ga o'tamiz. Snarelar barcha janrlarda, hip hop, rap, trap va har qanday janrlarda har doim bir xil joylashadi. Ya'ni kvadratni joylashadi, har doim bir xil bo'ladi. Shuni esdan chiqarmang. Endi do'stlar, biz uchun eng yoqimli bo'lgan narsa bas. Ya'ni bu bizning studio tilida 808 deb nomlanadi, sub bass.
Do'stlar, bir narsaga kelishaveraylik. Bu basning nomi 808 bo'ladi. Har doim shu bas deb aytganimiz. Bundan keyin esa men buni rus tilida aytaman, ya'ni 808 bas. Ya'ni bas ham demayman, 808 ham demayman, prosta 808 shunchaki. Menga chunki shunaqasi qulayroq. Demak, boshladik. Basni partiyasi har doim kick bilan bir xil bo'ladi. Ya'ni qachon kick bo'lgan payti, o'sha paytda bum bas bo'lish kerak. Bu hozirda zamonaviy trap yo'nalishida shunaqa bo'lyapti. Avval snare bilan ham bo'lgan. Hozir uncha mashhur emas. Faqat kick bilan qilishmoqda hamma. Demak, bizning asosiy ildiz notamiz C, ya'ni B bo'lgani uchun basni ham B deb yozamiz. Keyin basni qanaqa nastroyka qilishni, ya'ni sozlamalarni buni ham keyingi darslikda o'rganib olasiz. Sizni hozir qiladigan ishingiz like bosish va bizga obuna bo'lish va bizni kuzatib borish. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek men kick bilan bir xil yozyapman. Keyin yana mana shu nuqtada aytganimdek avval snarelar bilan qo'llanilgan. Mana bu yerda ham snare bilan qo'llanamiz. Hozir endi tezlashtirilgan kadr bo'ladi do'stlar. Mana do'stlar, bas partiyani eshitib ko'ring. Yozib bo'ldik uni ham. Bu yerda juda oddiy. Mana musiqa yozishda, ya'ni musiqa emas, beat yozishda asosan partiyalar mana qarang. 1 2 3 4 ta takt bor. Yana 4 ta takt qaytariladi. Bular asosan ritmda mana birinchi 4 ta takt bir xil, keyingi 4 ta takt ham bir xil, faqat oxirgi ikkitasida sal pastki notalardan foydalanadi. Ya'ni bu yerda B emas, J foydalanadi va oxirida outro qilish uchun shunaqa usuldan foydalanishgan. Ya'ni yuqori nota, pastki nota, yana yuqori nota, avvalgi yuqori notadan yana yuqori nota. Tushundingiz deb o'ylayman. Demak, bu ham mana bu yerda ikkita slide nota qilingan. Slide nota haqida keyinroq yana qisqacha bir video rolik qilamiz. Unda judagina yaxshi tushuna olasiz. Endi esa hi-hatlarni yozishimiz mumkin. Hi-hatlar juda oson yozilgan. Buni ham tezlashtirilgan kadrda qilgan yaxshi deb o'ylayman. Shuning uchun, demak, speed artga navbat beramiz. Mana do'stlar, qilib bo'ldik. Hi-hatlar mana shu ko'rinishda joylashgan. Endi do'stlar, qo'shig'imizda hattoki vokal ham qilingan. Bu vokal mana bunaqa ko'rinishda. Buni ham qo'yib chiqamiz. Mana do'stlar, buni ham qilib bo'ldik. Endi esa open hat. Bular ham juda oson. Oddiy ritmda joylashtirib chiqilgan. Ko'rib turganingizdek, barchasi juda oddiy usulda qilingan. Shu
qisqaroq qilish kerak, ya'ni oralig'ini. Lekin originalida birinchi qilganimizda qilingan. Endi esa perkussiyaga navbat qoldi. Oxirgi qator bu. Perkussiya juda oddiy qilingan u ham. Mana do'stlar, perkussiya mana shu holatda qilingan. Do'stlar, men bu perkussiyani yaxshiroq variantini o'zim yaxshiroq eshitib, musiqani tayyorlab qo'yganman. Mana u. Uni ko'rishingiz mumkin. Mana do'stlar. Endi do'stlar, yana speed art qilamiz, ya'ni mana bu tayyorlab qo'ygan patternlarimni, ya'ni mana bu yo'laklarimga o'sha kerakli instrumentlarni qo'yib chiqaman. Hozir chunki biz faqat kick patternida faqat kickning o'rniga qolgan narsalarni yozib qo'ydik. Shuning uchun tezroq qilamiz qolganini. Mana do'stlar, bo'ldi. Keyin shuni eslatib o'tishim kerak. Men avvaldan audio formatda loop taqlab qo'ydim, o'sha perkussiyani qaytadan qilib. Mana buni eshitishingiz mumkin. Demak do'stlar, mana bizda bo'lgan, ya'ni qabul qilingan, qanday tushuntirish qiyin, a? Xullas, final. Do'stlar, men bu yerda tugataman. Keyingi darslarda yanada yaxshiroq qilamiz. Bu endigina o'rganish boshlaganlar uchun videorolik edi. Keyingi darslarda qanaqa effektlar berish, ovozlarni bilan ustida ishlashni qilamiz. Bu birinchi darslikka bizga shu ham yetadi. Demak do'stlar, bizning kanalimizga obuna bo'ling va bu videoga like bosing. Yana obuna bo'lgandan keyin qo'ng'iroqchani bosishni unutmang. Ya'ni bizning yangi keladigan videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun. Shuni eslatib o'tishim kerak, bizning kanalimizda faqatgina bu FL Studio va musiqa yaratish, bastalash, yozish haqida emas, axir bu Monarch Production. Siz esa production nimaligini judagina yaxshi bilasiz. Ya'ni bu yerda yana ko'pgina narsalarni o'rganib olishingiz mumkin, faqatgina musiqa emas. Xayr do'stlar.